Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun Toshkent shahri Yashnobod tumani Tuzelbi temirchi ko'chasi 53-chi dom oldida turibmiz. Ushbu joyda kvartira sotiladi. Kvartira o'zim kvartiram. Ko'rib turganingiz bu kirish qismi. Bu yerda shlagbandlar qo'yib qo'yilgan. To'g'rimizda parkovka. Albatta buni sotib olish kerak. Kimlardir kerak bo'lsa parkovka sotib olish kerak. Uyimizda 2022 yil sentyabr oyida topshirildi. Salkam 3 yil davomida qurildi. Juda ham sifatli qurilgan uylar. Oldimizda yashil maydon, bolalar o'yingohi. Kvartira birinchi etajda joylashgan. Dupleks 4 xonalik 116 kvadrat metrda tashkil etadi. Hozir mana uyda hovlisini ko'rsatib boryapman. Orqa tomonga ham o'tamiz. Ma'lumot o'rnida aytaman, bu yerda gaz, suv umuman muammo bo'lmadi, qishda ham deyarli qurilish davomida ham suv muammo bo'lmadi. Xudo xolasi bundan keyin muammo bo'lmaydi. Sababi bu yerda qotil gaz grippisi o'tgan. Bemalol aholi uchun gaz yetarli, suv doim bor. Elektrisi ishonasam yo'qman. Mana juda ham qattiq sovuqlarda ham o'chgani yo'q. Mana orqamizda o'rtagini hasharni to'liq qo'ydik, ya'ni hashar moshinaga o'tish uchun va darvozalar. Mana shu ko'rib turgan uyim, mana shu ikkita deraza. Dupleksda aytdik, ikkita yana deraza asta bor. Yo'lda qo'shimcha darvoza qo'yilgan, o'sha darvoza orqali kirib kelsa bo'ladi. Mana e'tibor beringlar, mana joyda ofisga joy qilinyapti. Ko'pchilik menga ham o'zimdan shu ofis qilaylik degan maqsadda ko'pchilik so'ragan. Mana shu derazani o'rnida eshik ochib, uy ichiga kiradigan qilsa bo'ladi. Bu birinchi tomonlari. Endi arxitektorni aytamiz. Mana katta trassa. Shu yo'ldan to'g'ri borsak, o'ga xilibga boramiz. Ya'ni rohat qurg'idan kelganimizda kris chorahdan o'tganda qarmashga kelib, o'ng qo'li qarmashga kelib, birinchi kelgan svetofordan o'ngga gidetti 750-800 metr atrofida chiqiladi. Bu yo'l borib yangi O'zbekiston parkiga tutashadi shu yo'l. Katta trassa va Charvoq, G'azal keyin shu tarafga ketsa bo'ladi. Endi uyni ichini ko'rsatib boraman. Uyimiz juda ham yaxshi, maqtanish bo'lmasin. Hamma qishda uyini isitolmayotgan vaqtida biz derazalarni ochib o'tirdik. Chunki juda ham issiq bo'ldi, qishli uy. Qurishga keladigan bo'lsak, mana shu katlama vaqtida men uyni sotib olgan bo'lsam, o'sha vaqtidan beri shu yerdaman. Ya'ni deyarli 3 yil umr ketdi. Bu podest qismi. Keyin mana zina orqali tushganda joy bor. Bu yerda ham bemalol eshik ochsa bo'ladi, buni ham video davomida ko'rib borasiz. Mana shu yerdagi kvartira. İkinci kvartira hisoblanadi, birinchi podest ikkinchi kvartira. Lift eng zamonaviy. Chopsiz va konditsioner lift bo'lgan. Sizga lift kerak emas, birinchi qavatning afzalliklari shunda boraman. Kiryapsiz mana shu chiroyli. O'sha qilingan. Xo'p. Bu yerda vanna. Birinchi kirib o'ng qo'lda vanna bo'ladi. Kirvoshlarni ko'rib qo'yganmiz. Kamchiliklari bor, hali tugatilmadi. Bu yerda sushilka. Sushilka uchun joy qilingan. Uyga juda ham ko'p mehnatim va nima deydi, pulim ketgan. Vaqtim ham juda ham ko'p ketgan, sifatli materiallardan foydalanganman. Turetskiy va rossiyskiy materiallardan olganman. Kirganimizda chap qo'lda birinchi xona bo'lib, bolalar xonasi, mana svet o'chiq. Lekin yorug' yetarlicha. Bitta o'g'lim qilyapti. Patologi 290. 3.10 bo'lgan. Stiyashkaldan oldi. Patologni hisobga 290 da qolgan. Bu zal. Kvadratlarni men planida iloji bo'lsa qo'yaman, chunki planini ham tanishim sherigimiz ham bo'ladi. Doniyor aka bilan birga chizganmiz. Planirovka qilganmiz. Planirovka вообще udar. Har bir tanasi hisob-kitoblanmagan. E'tibor bersangiz, bir yuzini ishlayam 70 ta ming to'chga qilingan.
bir yolda razetke, kon tahtanın arkasına razetke koyuyor. Bir yolda divan kresle burada dayanırsa, böyle razetke koyuyoruz. Bu divanın ortasında, kresle ortasında razetke var. Bir yolda küçükler lüstrolar, yok ki bir dakika divan uçuyor degen, yuvarlıkta yine pardaki bir yere degen narsana koyuyoruz. Tepede kansinlerde razetkesi koyuluyor. Tepede televizör için cevap koyuluyor. Bir yolda kandil kılınladı. Bana bu ise domofon tizimi ulan yaptı. Onu tayyor. Şimdi okunu monitorla kamerası koysa bu olur. İvan'ın kokunu yapmam. Orası açık. Bu açılığın sebebi bir yolda ben planım boyunca şu akıl kampanyasından zakas kılmakçıydım. Kelişli bir şey olamam diyorum. Dedi de 1300 dolarla hesabla verişti. Yığılıp açılıyor. Yani, plastik. Oynadı narsa bo'ladi. Yig'ilib ochiladi yoki mana surilib, mana bu yoqqa kirib ketadi. Ya'ni joyga javob qoldirganman. Shu yerga yig'ilib deya qilib 3 ta qanotli narsa qilmoqchi bo'lganman. Xo'p. Bu turesi kato tepada eng oxirida nima deydi? Nasi cho'chib bu gaz ham xalas o'zimiz o'tkazganmiz, ya'ni bizga korobka holatida bergan. Uyni juda ham mustahkam qilganman. Sababi g'ishlarni ham donalar zavoddan terib olib kelganman. Ya'ni Türkiye işte ona geliyor. Bir yerde işletilen hava plastik turbalar yani turba fittingleri bu Rostov plas. Yani Rusya devleti işte çıkarılıyor. Türkiye ve hamkorlukdaki katta zavodunun mahsulatı Rostov plas kızgatıyor mesela. Bize video koyuyoruz yani bu doğrusu bir kampanya doğrusu video yapıyoruz. Gazların havası akıllı yanlış gelmem. Bir yerde ben bir mutfaklarda ham koyayım. Bu sal pas etmişlerdi. Prosta vaktinci tepeye gelip koyuyorum. Kuhunu mebel bulup, şu kuhunu mebelizi hesaplattı, şunu içeri tıkladı. İyi bana bu kuhunu mebelizi de kop gitti. Bir adam hemen gelmedi, kanka kim rakoşu oldu işlemi yok. Bu kafeler vaktinci koyuluyor. Maksadım, gidem bitti. Bana rakbine ben bitti, ana kabul ediyorum. Toştan kılıngan kılıp, kıldırma okçuydum. Bunun geldi, hani mablak gitti. Ve shuning sababdan nima qila olmadi. Gaz beton orqasida nima bor? Razetkalar qo'yilgan. Bu yerda ham filtrlar qo'yib qo'yganman. Suv filtrlari. Bu yerda yetarli razetka, bu yerda razetka, xaladin orqasi razetka, qo'shimcha razetka tipida televizor uchun joy qo'yilgan. Oldiniga bu tarafga qo'ygan edik, keyin eshik bu tomonga ochiladi deb hisob-kitob qilganmiz. Buni shunda qoldirib olib yoqmasa bo'ladi. Bu qoldirsa ham bo'ladi, ziyon tegmaydi. Foydali. Qisqasi mana bu asosiy ishni qilganmizda e'tibor bering, shvashitlarni har bir xonaga alohida qo'ydirganman. Har bir xonaga elektrda o'zi 30 milliondan oshib ketgan. Elektr nimasi? Kabel usohaqi, internet bor, namoyish telefon bor. Polganda sal qiynalib qoldim. Qiynalib qolganimcha polni kameralarga yotqizib qo'ydim, u tark etibga tayyor holatda turibdi. Devorda shunday qoldirgan sababi bolalarim yosh bo'lgani uchun chizardimda keyin aboy qilaman deb va bir tarafdan yaxshiligi ya'ni remont yorug'lar bo'lsa devorda nasl bo'lganda yorug' bo'lishi mumkin degan maqsadda qilganim yo'q. Keyin aboy tortadigan bo'lsangiz ham, ya'ni remontingiz buzilmaydi, ko'p yillar xizmat qiladi. Bu yerda kurchatib qo'yilgan polnisi bu yerda lampochka bo'ladi, o'zaro galogen lampochkalar bo'ladi. Va alohida hojatxona qilganman. Razdelni hojatxona ham juda ham keng qilingan, to'g'rimasi, ba'zi to'g'ri desak to'g'ri bo'ladi. Mana bu yerda mana o'zim unvonlik bo'ladi. Hammasi tayyor, shunday qilib burchak unvonlik qo'yiladi. I pastki etajda ham sanuzel bor, shuning uchun tayyor ochiq qolgan. Sanitar ish tugagandan, to'liq tugagandan yo'q ko'riladi. Qoldirganman. Yo'di suv cho'chigi. Bu ushbu xonadonda faqatgina suvga to'laysiz. Sovuq suvga suvga to'lamaysiz, chunki kato, dukkotul kato o'zingiz istas. Men e'tibor berdim, reshotka qildirganman. Ya'ni oralarni ham yopilganman, chunki menda hammasi yosh bolalar. Va bu yerda mana bu ko'chatirimiz, ya'ni pol panoli to'xtab uzadi. Elektrchilik uzadi, zavod bo'lsa, pastdan ham yoqsa bo'ladi, tepadan ham yoqsa o'chirsa bo'ladi. I mana bu ko'rib turganingiz hammasi zinalarga yorib beradigan choqchilar o'rnatiladi. Keyin zinalar endigi endi 1 metrdan oshiqroq. Ya'ni bemor narsa qolib tushib ketsangiz bo'ladi. Kuhniyanı ben faydalanıyorum ama bu tepesi kaç boş şey dedi. Kuhniyanı kurt maçla kakalıp yapıp bana ait koyayım. Boş değmeyle 2 metreden bana bakıyorum ben. Siz pas geçen zarayız. Bana bu tepeye çıkıp aradı. Şunu sonra benim olan şu çıkış imkanatı var. Zine ulağa tıkayamaz. Dostlar etibarı benim ulağa tıkayamaz. Benim olan şu çıksa bu arada. Bir oda bitti hol. Bana hol. Tüplü polu. Boş olup tizimi. Xonadonimiz, ya'ni kvartiram to'liq to'p to'pol, faqatgina birinchi bolalar xonasi, bolalar xonasi
to'plab olib yo'q, batareya qo'yilgan lekin. Wi-Fi pastdan tepada ham bor. Har bir xonaga men internet o'tkazganman, kabel o'tkazganman. Kerak bo'lsa foydalan. Bu yerda sanuzel. Xohlasa sanuzel qilishi mumkin va tayyor santexnikasi o'tkazib qo'yilgan. Xohlasa buni shunday qilib yopib turib, garajni qo'rsa ham bo'ladi. Lekin past etajda men o'ylashimcha qaytib dush qilishni hojatxona to'g'ri zinadan chiqqanda ham ishlatsa bo'ladi. Lekin obvezatinda dush qilish kerak mening fikrimcha. Shuning uchun men dushga moslab ham santexnik ishni tugatganman. Faqatgina nasos qolgan, kafel qolgan va dush va kabinasi qolgan. Qolgan hamma narsasi bo'lgan. Mana bu joyda garderob shkaf bo'ladi. Hozircha mana ko'rpalar yig'ib qo'ydik. Men mebeldan olib kelmadim sababi mabodo uy sotib olsam degan maqsadda mebellarni olib kelganim. Lekin kelishib olsak, men to'liq tugatib berib, narxini kelishamiz yoki mana shu holatda sotib olib, xohlagansiz qilib olishingiz mumkin. Elektrika santexnikasi idealni eng qimmat narsa ishlatilgan. Bu yerdan e'tibor bering, 3 ta rozetka bor. 1 2 3. Ya'ni bemalol o'tib, ya'ni foydalansa pastdan rozetkalar ko'chatilib, bu yerda ham rozetka. Mana bu batareya oldi ham rozetka. Qisqasi hamma joyda rozetka qo'yganman, pilisos qiladimi, boshqa qiladimi, udinitel ko'tar, uni sudra, buni sudra bo'lmaydi. Mana bu joyda mana bu joyda hali boshni ko'rsatdim-ku, qizim orqali mana shu joyda eshikni joy qoldirganman. Xohlasangiz eshik ochib olsangiz bo'ladi. Bemalol zina orqali eshikdan tushib, bu yoqdan ham tepadan ham tushib chiqadigan qisqa bo'ladi. Bu esa o'zim uchun mo'ljallangan kabinet edi. Buni spayl qilsa ham bo'ladi. Endi shu kabinet qilib foydalansa bo'ladi. Dupleks yaxshi taraflari tepada bemalol oilangiz, ayolingiz o'tirsangiz, pastda bolalaringiz o'ynaydi. Mana xolda o'ynab, mazali o'tirishadi. Bu xona ham kichkina emas, mana e'tibor beringlar. 4 ta sevli xona, bitta xol, kuxona, ikkita sanuzel bor. Va spalni, asosiy spalnimiz katta spalni qilingan. Kvadratlik deydi, 17 kvadrat atrofida. Bu yerda o'zini setinglari, o'zini rozetkalar bu yerda ham o'chirib yoqsa bo'ladi, i kroshdan ham o'chirib yoqsa bo'ladi. Uyimizni ko'rinishi. Albatta do'stlar, 116 kvadrat metr. Hammasi idealni qilingan, faqatgina shu aboy qolgan, lustras qolgan va patol yonidagi nima deydi? Hozir esimdan chiqib qoldi, qisqasi shu narsasi qolgan. Qolgan narsasi hammasi idealni bo'lgan. Eshiklarga keladigan bo'lsak, mana deraza eshiklar ba'zi birda qo'yganman, ba'zi bir joyda qo'yganim yo'q. Zakaz qilgan paytimda qish kelib qoldi, biroq sovuq kunlar boshlandi. Men Qo'qonga zakaz qilgandim, ular uspet qilisha olmadi. Keyin mana sotaman, sotmayman degan ikki xil ayol bo'lgani uchun shu uy sotiladi. Bahosi to'liq remont bilan bo'ladigan bo'lsa, mebel texnikalar shunday qoladi o'zi. To'liq remont bilan idealni remont qilib bering degan bo'lsa, 120 ming dollar bu akanchatin narxi. Real rent bo'lsa, mana shu xonadonni egasi bo'lishi mumkin. Mana bu yerda derazalarimiz bor. Do'stlar, ekrandan nomer qoldiraman. Aynan mana shu uyda damashni nomerini qoldiraman. Bemalol telefon qilib sotasangiz bo'ladi. Xabar rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ekranda ko'rishguncha xayr bo'lsin.